Musofirda turib bir obunachim qayta qayta WhatsApp kanalimga telefon urib so'radi. Eng zo'r, hozirgi ko'p o'tib turgan va karati katta bo'lgan 750 probadagi oltinlaringizni обзор qilib bering. Bir emas, 3-4 variant ko'rsating, tanlab tanlab oling degan obunachi opam, sizni talablaringizga binoan eng hitdagi, trenddagi, har kuni bir ikki sotilib turgan 750 probadan oltinlarimizni, бакинский oltinlarimizni обзор qilib beraman. Qarang, bularimiz karatlari katta, 750 proba, asl tilla bo'ladi. Zargar ish emas, haqiqiy Bakuning o'zidan keladi. Buni taqsangiz, haqiqiy malika bo'lasiz, ham mulk oltinga ega bo'lasiz. Xohlasangiz, siz uchun shu 750 proba бакинский brilliant ham tavsiya qilib beraman. Bu ham karatlari katta, haqiqiy sof oltin, zavod ishi bo'ladi. Agar sizga qara оттенка yuritilgani kerak desangiz, buni tavsiya qilaman. Bu ham ajoyib. Yuzuklarning orqasini ham ko'rishingiz mumkin. 750, oltini ko'p va karatlari katta katta. Xohlasangiz, buni oling. Yo'q, bu sal kattalik yetadi desangiz, hozir trenddagi sevimli komplektni sizga обзор qilib beraman. Xullas, opajonim, bu to'rttala oltinimiz ham sizga dim mos. Qaysi birini xohlaysiz, direktdan murojaat qiling yo WhatsApp'ima yozsangiz, to'rtovining ham narxini alohida личка ngizga tashlab beramiz. Hammasi ishonchli, garantiyali. Hech qanday qo'rqmasdan Roza Gold oltin do'konimizdan bu 750 proba бакинский brilliantlarimizni xarid qilishingiz mumkin.